Assalomu alaykum aziz obunachilar. Farg'ona mashina bozoridan bu qismga mana hozir tekovlardan boshladik. 99-da buni yili. Bermaganimiz qancha bo'ldi? Mashina bozorimi o'tgan bozor? O'tgan bozor bo'ldi. Qancha? 2300 qilishtirasiz. 2300 naqdga bermadingiz. Qo'shilsa yuradi. Bitta bo'laveradi. Nechchi yil bu yili? 97-yil ishlab chiqarilgan. Kraskalarini qanaqa deymiz aka buni? 50-50. Xo'p. 2000-yil ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar, bardavoy rangda tana holatda tekovimiz sizlarga obzor qilib narxlari bilan tanishtiraman. Chiqarilgan, hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumot beraman. Eng qizig'i variantga chiqadi 1 yilga aka. Oldindan necha pul beramiz? 500. Qolgani asi oymoy uzib olishga. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlarim. Farg'ona mashina bozoriga kelib, xudo xolasa bu qismga chiroyli qilib, bir qism qilib tekovlardan bosdik. Zo'rlari bo'ldi, qo'ldan kelgancha xudo xolasa mana shu xalq minadigan hamyonbob qilib olishga harakat qildik, xudo xolasa. Videoni ko'rasizlar. Likeni bosib, obuna bo'lmagan obuna bo'lib pochtalaringizni so'rayman. Keyingi qismlarga ham Matislardan, Sparklardan chiroyli qilib video qilib tayyorlashga harakat qilamiz. Lasettilar hammasidan xudo xolasa damazlardan qilib likeni bosaverasizlar. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Farg'ona mashina bozoridan bu qismga mana hozir tekovlardan boshladik. 99-da buni yili. 99-yil ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar, oq rangda balonlar yangi. Kraskasini qanaqa deymiz? Bu qayerda bor. Sap orqa eshikda bor aka. Mashxonotda orqa eshikda bor. Mayda tushib birinchi petnosi bor. Petnolari bor. Ag'aratma aka. Qo'ygan joyi toza, xudo xolasa. 15% deyiladi kraskani. Bo'laveradi. Motorlari qanaqa aka? Motorlar zo'r aka. Ha, ochib bering. Ha, ochiq aka. Xo'p, akkumulyator holati mana ko'rib turibsizlar. Oldilari ko'rinayotgan bo'lsa, xo'p, mashinalarni ham ko'rsating deyishyapti. Xo'p. 99-yilda ishlab chiqarilgan. Karobka 5 talaydir ha bunda. 5 tali karobka. Xo'p, balonlar yangi. Xo'p, balonlari yangi. 5 tali karobka salonda hozir ko'rsatamiz bir qator. Eshik holati lilolim polik chexollar qilib qo'yilgan. Mana do'stlar, salon chokilari joyida. 5 tali karobka, magnitofon ko'rib turibsizlar. 347 ming yuribdi mashina. Choklarni qator mana ko'rsatib o'tamiz. O'zini zavodskiy pechatida turibdi. Salafallar taqib chiroyli qilib qo'yilgan. Bu nech bilan aka? Mana bu salon. 2800. Hoppa. Bagajni ham bir ko'rsatamiz a. Mana zapaskalari turibdi. Zapaska balonlarni ko'rsatdingmi? Ha? Sumkani ol, choklari. Necha pul deyapmiz endi buni? 2800 bo'lar ekan. Qancha? 2800 kami bor. Kelishtirib beriladi. Ha, kami bor hozir. Variantga chiqadimi? Yo'q, faqat naqdni. Faqat ishtirga qayerdiki mashina? Toshlag'di mashina. Toshlag'diki. Bermaganimiz qancha bo'ldi? Mashina bozorimi o'tgan bozor? O'tgan bozor bo'ldi. Qancha? 2300 qilishtirasiz. 2300 naqdga bermadingiz. Qo'shilsa yuradi. Bitta qo'shib. Bo'laveradi. Dokumentlar behijolar. Bitta. Xo'p, telefon raqamingiz? 90-lik. 90-lik? 500? 31. 31? 75-77. 75 77 77 raqamlarga telefon qilaverasizlar. Yana bittasi 98lik 376 576. Ha, 576 42 44 42 44 raqamlarga telefon qilaverasizlar. Yana bittasi bor-a? Ha, ukasi. Nechchi yil bu yili? 97-yil ishlab chiqarilgan. Kraskalarini qanaqa deymiz aka buni? 50-50. Strashli emasmi? Yo'q. Butun xudo xolasa. Motorlari qanaqa aka? Motor yaxshimi? Motor zo'r aka. Motorlari zo'r. Akkumulyator yangi. Akkumulyator yangi.
Mana oldilari 97-yil ishlab chiqarilgan. Karobka nechta deymiz? 5 talik lyuks. Qopqonlari yangi. Yangi bosib qo'yilgan balonlar. Xo'p, salonga kelamiz. Eshik holati lilolim pollik chexollar qilib qo'yilgan mana ko'rib turibsizlar. Sokalar joyida. Choklar nimani? Ko'rsatib o'tamiz bir qator. Xo'p, yurgani 370 ming yuribdi bunisi. Karobka 5 talik lilolim pollik chexollar qilib qo'yilgan. Mana arqa salon. Zavodskoy pechat. Xo'p, tonirovkalar qilib qo'yilgan. Zapaskasi bor ekan, diskasi yo'q ekan. Mana qozonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yarga. Mana ko'rayotgan bo'lsa, choklari. Buni nechta bildiyapmiz aka? 2100 kami bor. 2100 kami bor. Baho berishdimi bunga? Etta manda. Bozorda bo'lgan yo'q aka. Birinchi bozor. Birinchi bozor nasiya bo'ldi, bilgan bozor. Naqdga hali bir kirishida naqd. Naqdga bo'lgan yo'q hali. 1.16 ning atrofida qilsinmi? Teparog'ida. Qayerda mashinasi bu? Tashlag'di mashinasi. Tashlag'diki. 16 ga qo'shilsa yurib qolaveradi, xudo xolasa. Variant yo'li bormi? Yo'q, naqdga. Faqat shtirga. Telefon raqamingiz? 90lik. 531 75 77 raqamlarga telefon qila olasizlar, kelishtirib beriladi. Aytsa, nima agar kelishib qolinsa, bitta dokumentni yordam qilib nuradi. Bo'la oladi, ha, dokumentlariga. Kelishtirib, xudo xolasa, keyin soat 9 dan iltimos. Telefon qilish yo'q, bo'la oladi, kech payt 9 dan keyin. Mayli, telefon. Bo'la oladi. Telegramlar bor aka? Telegram bor. Bo'la oladi. Boshlaymiz. Xo'p, 2000-yil ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar, bardavoy rangda tiniq holatda tikuvimiz sizlarga obzor qilib narxlari bilan tanishtiramiz. Balonlar yangi ekan amaki. Kraskalar qanaqa deymiz endi buni? Kraskasi toza. Kraska toza. Motorlarichi? Motor ham. Motorlarigacha tiniq. Voy, buni oldini qarang oldini. Oh, oh, oh. Motor holati tiniq deyshti, akkumulyatori yangi mana ko'rib turibsizlar. Oldilarini mana bir qator ko'rasizlar. Pulti ham bormi buni? Pultigacha bor. Pultlarigacha bor. Mana bu tomondan ko'rinishlar mana. Joyida turibdi. Xo'p, 2000-yil ishlab chiqarilgan. Bu yerda mana raqamlari ham. Mashina o'zi bilinib turibdi. Tutar mashina. Balonlari ham yangi. Balonlar ham yangi bosib qo'yilgan. Xo'p, ichlari ham, choklari ham joyida. Yorim qorib ham yo'q mashina. Bo'laveradi. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, eshik holati mana ko'rib turibsizlar. Chiroyli qilib ashibga qilib qo'yilgan Spark rul mana do'stlar. Xo'p, kojinli chexollar. Bar bor bu yerda mana. Patolog qismlari. Xo'p. Zavodskoy pechat. Bu egasi minganmish qilib uni amaki yo faqat turganmi bu uyda deyman a? 269 ming o'zini yurgani halol a? Karobka nechtalik? 4 talik. 4 talik karobka. Oo. Mana arqa salon do'stlar. Stogalari pechat turibdi. Haqiqatda mana. Ko'rinayotgan bo'lsa, patalovlari mana kojinli qilib chiroyli qilib qo'yilgan. Stalonlari mana ko'rib turibsizlar. Arqa holat. Choklari. Qozonlari mana. Zapaska turibdi. Mashina tonirovka qilib qo'yilgan arqalari. Haqiqatda yaxshi holati. Mana arqani ko'rishlar.
Hazır bakır. Az bakır. Maşını minip geçsin. Kaç beş geçsin. Maşını yap kaç geliyor mu? Narkı ne çıkılamak? 3800 yapız, şu veririz. 3800 kâmi var. Kâmi var. Şu verilerde. Bu boha berişti mi sırrı bulmasa? 3000'e vergeniz yok. 3000'e vergeniz yok. Kuşları sürüp olanı. Maşine pülü yer aşağı da ağırlası. Toza bir kol maşine. Toza bir kol minilgen. Variantge çıkmadı mı? Yok yok. Fakat nakitge. Kayırdı maşinası bu? Bu aydanı. Bu aydanı ki telefon kulağı arasılar. Telefon rakamız? 90'lik. 90'lik? 300. 300. 45, 44. 45, 44 rakamlarına telefon kulağı arasılar. Banki orkalı kıberi oranız mı? Kıberi oranız. Bir, hani keliş posaların kıberi oranız. Bozoruz bir sana. Sağ ol. Kara eski variant 98 yılda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, navbatdagi tekoyimiz, hozir ma'lumotlarni berish harakat qilaman. Kraskasi qanaqa aka buni? 30-40% bor. Oldi kapot kirildi. Kapot kirilodi. Ja, strashli emasmi aka? Xo'p. Motorlari qanaqa? Motorlari zakonli. Ashi motor yaxshi. Motor karib kammi, tutki, karib kelib 5 ta. Propanga dokumentlari. Propanga dokumentlari ham bor. Xo'p, balonlari mana ko'rib turibsizlar. 5 tali karobka. Xo'p, ichlari lilolim chexollar qilib qo'yilgan ko'rib turibsizlar. Xo'p, patolovlari kuzinni qilib qo'yilgan. 339 000 yuribdi, magnitofon bor. Pioner magnitofonlar qo'yilgan. Zavod skupechat. Stokani ko'rsin. Stokalari joyida. Arkanı açayla ki tanır öpke kıpı uyansı bul oraya. Hop kozonlarım hani radno holatta durupdu, radno kiraske çöpleri joyda salon çıralı holatta. Kare eski variant 2000 kami bor aka? 2000 kami. Kelishtirib dog'olasa berasiz? Berishib beraman. Bermaganimiz qancha? Naqdga. Qolishyapti endi aka. Qancha atrofida qilsin taqilgani? Telefon qilishaversin aka. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Bir 16 ning atrofida qilsinmi? Baholasiz. Ha, ketadi, u dog'olasa. Strashli emasa oldi degi. Bo'la oladi. Variantchi aka? Variantchi 150 naqd qolsin. Faqat ishtiriga. Bo'la oladi. Telefon rakamınız? 91. 91'lik? 678. 678. 3020. 3020. Telefon kılavuzla geliştirip verirler. Bazarızı versen ki. Sağ olun. 98. yılda işler çıkarılıyor. Yani az abonatçılar Stalinoy rayında tek oyumuz. Kiraz kası kanaka bu ne ki? 50-60 boys. Strash değilmezse ki? Yok, kaltaki yok. Kaltaki yok. Atrofları ki? Saçılıyor. Balonlarımını görürsünüzler. Motorlar yaxshi. Motor qovib keladimi? Aha. Motor hadavoy qovib keladimi deyshti. Kamchiligi yo'q, to'g'ri. 8 metr yangi. Yangi. Xo'p, qovib keladimi? 5 tali qovib. 5 tali qovibka. Xo'p, salom mana ko'rib turibsizlar, lilolim poli chexollar qilib qo'yilgan. Kamchiligi yo'q, dog'lisi mana. Yurgani 940 ming yuribdi. 5 tali karobka barq qilib qo'yilgan, chiroyli qilib. Zavodskiy pechat. Mana arqa salon. Xo'p. Mashina benzinda. Arqadan ko'rishlari. Ha, ochib bir ko'rsatib beramiz. Farg'onadan xudo xolasa.
Bana zapaskalar yani turuptu. Çöpleri joyda, kozonları. Nu maşina oldu olsa hamyon bop. Tayyor mingani telefon qila olasizlar, çöpleri ham joyda. Narxi nech pulida aka? 2000 ham shu. 2000 kami bor. Kelishtirib beramiz. Faqat naqdi ketadimi? Faqat ishtiriga. Bermaganimiz bo'ldimi sir bo'lmasa naqdga? Naqdga 14-15 ta qilyapti. 14-15 qilishdi. Qo'shilsa yurib qoladi aka, xudo xolasa. Bo'lar. Telefon raqamingiz? 90lik 059 059 06 06 06 06 raqamlariga telefon qila olasizlar. Motor, hadavoy, korobka hamma yo'q qilib qo'yilgan, balonlari yaxshi holatda. Hamyon bor, xudo xolasa dehqonlar minadigan mashina. Kelishtirib beriladi. 2002 yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar aziz obunachilar, hozir ma'lumotlarni berishga harakat qilaman sizlarga. Mashina xudo xolasa yaxshi aka holatda. Kraskasi qanaqa? Oldi qanotda bor, qolgan joyi toza. Bo'laveradi, balonlar yaxshi holatda. Nomerini chiqarmayin deyishdi, nomerini chiqarmaymiz. Xo'p. Motorlar yaxshi? Mana o'g'limlar. 2002 yilda ishlab chiqarilgan. Propan ham bormi aka? Propanlarigacha bor. Xo'p. Akkumulyator holati yaxshi, bo'lmasa. Propan 35 talik tabletka. 52 ta. 52 talikmi? Hali yumalaqdanmi yo uzunchaqdan, ha? Ishi holati lilolim pullik chexollar qilib qo'yilgan. Salon 5 talikdir korobka. 400 ming yuribdi. Magnitofonlar bor. 5 talik korobka. Zavodskiy pechat. Mustang o'z amaki. Xo'p. Choklari. Qayerda? Ichkaridan salonda. Ha, mag'damni. Bo'l, kalitni olib ketishib bo'pti do'stlar. Mana shu shahardan ko'rsatib boraman endi. Bo'laveradi balonlari mana holati. Ko'rinayotgan bo'lsa, orqadan ko'rinishlari. Nechi pul deyapsiz endi aka buning narxini? 2.5 kami bor. Baho berishdimi agar sir bo'lmasa mana shu bozorda? Birinchi bozor. Bo'laveradi. Qayerda mashinasi bu aka? Farg'onaniki. Farg'onaniki. Kelishtirib variant yo'llari bormi? Variantni ham qilib beraveramiz. Bir 1000 puli borga chiqaradimi 3-4 oyga? Kelishilgan holatda. Dehqonchilikmi bu sizga? Dehqonchilik. Telefon qilsa shovursin, kelishtirib beriladi. Bo'laradi. Telefon raqamingiz 90lik 164 3580 bir raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersan aka. Aziz obunachilar 96 yilda ishlab chiqarilgan. Koreyski emas bu aka. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mana. Oq rangda tikoyimiz. Kraskasi necha foiz deymiz endi buni? Xo'p, balonlar yaxshi holatda. Üstü saçılıyan polni. Bütün bir maşin akır. Çıradınoy. Motorlar yaxşı mı? Radiyatırla yenge kop boyluyen. Akimlatır yenge. Onlar. Toksan altıncı yıl. İşi holati lilolim chexol bar rul holati 428 ming yuribdi. 5 talikmi aka korobka? 5 talik korobka. Hoppa. Oldilar shu bitta ayni. Zavodskiy pechat. Zavodskiy pechat. Qancha deyapsizlar buni? 2000 kam bor. Amaki shunday ichkarini ko'rsatib qo'y. Arqani otsa bo'ladimi bagajda? Bormayman. Assalomu alaykum. Rahmat o'zingizga. Tuzimsizlar?
Hop, qozonlari mana. Qozonlari yaxshi butun. Choklari ham mana ko'rinayotgan bo'lsa, joyida turibdi. Stokalar pechat bo'lmasa. Aka, 2000 kami bormi? 2000 kami bor. Dehqonchilikmi sizga? Tirishchilikmi? O'zingizning mashinangiz. Bo'laradi. Baho berishmadimi siri bo'lmasa mashina bozorida? 1000 qilishyapti. Qancha? 1.5 ming hozir qilishdi. Qilishyapti. Mashina purushlar, 1.5 ming. Mashina purushlar. Qo'shirib yuradi, aka. Variantga beramizmi bir ishonarli odam bo'lsa? Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 91lik 659 1991 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersan kerak. Qayerda kiydi mashina? Quvani. Quvani mashina. Marg'ilonda bitta tashlaydi. Aziz obunachilar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar, stanlov rangda, yumshoq avalonlar qo'yib qo'yilgan shirokki. Hozir sizlarga chiroyli qilib, diskalarigacha yangi. Balon yangi bosib qo'yilgan. Mashindami? Ha. Qolgan joyi toza. O'ta petnoz bor, qolgan joyi toza. Bo'laveradi. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, do'stlar, mashina yurib turibdi. Akkumulyator Delcor yangi bosib qo'yilibdi. Xo'p, oldilari mana ko'rinayotgan bo'lsa. Xo'p, choklari. 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Karobka 5 talikdir aka. 4 talik. Karobka 4 talik ekan. Salon qismiga keladigan bo'lsak, pechkalari gum ishlayapti mana. Hop 350 ming yuribdi, magnitofon bor, 4 talik karobka, lilolim polik chexollar qilib qo'yilgan. Mana salon ko'rinayotgan bo'lsa. Zavodskoy pechat. Ha, bagajni ham ochib Shunkam aka mashina. Qo'lni shunka qilib qo'yilgan. Mana salon. Shunka qilib shiroki yumshoq balonlar qo'yib, yangi diskalari bilan yangi aka. Mana diska balon yangi bo'lgan. Bo'ldi. Qozonlari mana zapaskalar turibdi. Qo'limizda shunka. Stokalar. Yuziga 5 ta. Rasxoti. Nech pul deyapmiz aka narxini? 2800 kami bor. Kelishtirib, xudo xolasa, variantga chiqadimi bir ishonarli odam bo'lsa. 1-2 oyga, biror 1000 yetmay qolsa bo'laveradi. Baho berishdimi aka, sir bo'lmasa, mashina bozorida? Berishaveradi, bozorda. Kelishtirib berasiz aka? Qancha endi bir 22-23 ta atrofida bitib qoladimi? O'shunaqa bermadim. O'zi bermadingiz unaqaga. Telefon raqamingiz? 90lik. 536 5507. 0507. Ha, 0507 raqamlarga telefon qila olasizlar. Qayerdiki aka mashina? Vadildiki. Vadildiki. Farg'onaga qaraydimi? Bo'laveradi. Vadildi mashinasiki. Deb bo'lmasa. Aziz obunachilar, 99-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Navbatdagi tikoyimiz propan dokumentlari bilan. Dokumentlari ham bor ekan, propan, tabletka, gaz balonlari ham bor ekan mana. Hozirlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Balonlari ko'rinayotgan bo'lsa holati. Xo'p. Motorni ochib bering, bitta ko'rsatib qo'yay. Dam, zaushnik qilaman. Aka, kirasga necha foiz? Bora. Ochib bering oldini. 100%. Motor yaxshimi aka? Yaxshi aka, motor. Propan dokumentlari bilan. Mana dokumentlar. Bo'lora, 99-yil. Karobka nechtalik? 4 talik. 4 talik. Kraskasi endi bor, ha? Kraskasi bor. Bo'lora. Xo'p, 4 talik karobka, ichki holati lilolim pollik chexol ko'rib turibsizlar. Salon rul holati 631 ming yuribdi, Pioneer magnitofon, 4 talik karobka, choklari ko'rinayotgan bo'lsa.
Arka salon. Trapanı bor. Pompaja mı almak yemeği var? Kalış, kolpanı. Hani bir kozon ne kötarıp görse dur onu ekemeyim onu. Mana. Kozonlar radno, xudo xolasa aka. Radno aka kozon. Xo'p, nechi pul deyapmiz endi bundan? 2000 pul beramiz. 2000 kami bor. Baho berishdimi sir bo'lmasa mana shu bozorda? 15 berishdi aka. 1.5 qilishdi. Qo'shilsa yuradi. Qo'shilsa yuradi. Variantchi. Variantga yo'q aka. Faqat shtiriga. Qayerda mashinasi? Quvasoydiki. Quvasoydiki telefon raqamingiz? 99lik. 654 33 34. 33 34 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersan aka. Rahmat. Aziz obunachilar 97-yilda ishlab chiqarilgan, hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumot beraman. I eng qizig'i variantga chiqadi 1 yilga aka. Oldindan necha pul beramiz? 500. Qolgani asi oymoy uzvorishga kelishilgan holatda qilib beriladi, xudo xolasa. Balonlar yaxshi yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan mana. Holati kraskasi necha foiz buni? Kraskasi endi bor. Bora chaqa-chuqa atak mashina butun aka. Butun xudo xolasa. Xo'p, bu tomondan ko'rinishlari. Mashina bespardos. Xo'p, oldilari akkumulyator holati. Xo'p, mana ko'rinayotgan bo'lsa choqlari 97-yilda ishlab chiqarilgan. Salonni bir qator ko'rsataman. Bu benzinmi? Mashina benzinda. Nilolim pullik chexollar qilib qo'yilgan. Stokerlar joyida. Yurgani 215 ko'rsatyapti tablo. Pioneer magnetofon. Mana choqlari ko'rinayotgan bo'lsa. Xo'p, assalomu alaykum. Bagajni ochamizmi? Bu ochiq ekan, bo'ldi. Ochiq ekan. Xo'p, zapaskalari bor. Arqa holatlari mana qozonlari. Mana. Zapaskalar turibdi. Xo'p do'stlar, 500 puli borga variantga chiqib oladi 1 yilga kelishilgan holatda telefon qilib bog'lanasizlar. Faqat Farg'onaga. Ha, Farg'ona o'ziga. O'ziga. Ha, Farg'ona viloyatida o'ziga. Farg'ona viloyatining o'ziga. Qo'qon, Ko'prik, Yangiqo'rg'on boshqa hammasi bo'laveradi telefon. Ha, bo'laveradi. Ha. Boshqa joyga? Yo'q, boshqa joyga chiqmaydi. Namangan joyga chiqmaydi. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz aka? 91lik. 91lik 202. 202 0101. 0101. Naqdga ham beramizmi? Ha, naqdga ham beramiz. Nech pul? Naqdga 2000 dan o'tib beriladi. 2000 dan o'tib beriladi. Baho berishmadimi agar sir bo'lmasa? Yo, hali endi keldik. Birinchi bozor. Bo'laveradi. Telefon qila olasizlar, kelishtirib, xudo xolasa beriladi. Bozoringizni bersan ekan. 2001-yilda ishlab chiqarilgan stanlov rangda mana ko'rib turibsizlar, mashina pechatu oldilar, ha? Mana do'stlar, kraska qanaqa bormi kraskasi? Karnizda bor. Butun atak qolgan joy, akkumulyator, delkor. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar. Oldilari Zavodskoy Germetika 2001-yilda ishlab chiqarilibdi. Mana bu tomondan ko'rinishlar. O, paslari ham joyida turibdi. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Karobka 5 talikdir-a? 5 talik, luks. 5 talik luks. Balonlar yumshoq, yangi. Xo'p, salon. Vo, mana saloni. Vabshe ideal ekan lekin. Stokerlari kujinni qilib qo'yilgan, chiroyli qilib. Xo'p, salon 476 ming yuribdi, magnetofonlar bor. 5 tali karobka lilolim poli chexollar qo'yilgan. Shunga qilingan mashina bir qator. Mana do'stlar. Balonlar yangi ekan-a? Arqani otsa bo'ladimi yo? Ochiq arqani. Stanlov rangda. Bo'laveradi. O.
Mana bir qator shumka qilib qo'yilgan chiroyli qilib, mana taylari ham. Zapaskasi bor, diskasi yo'q. Qozonlarini ham bir qator mana. Shumka. Salon chotki unda xolasa mana. Nech pul endi buning narxi? 3200 kami bor. Kelishtirib berasiz, dokument behijolat. Baho berishdim agar sir bo'lmasa. 2600 qilishdi. Qo'shilsa yuradi. Qo'shilsa yuradi, xudo xolasa. Variantga beramizmi? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 91lik 664 1502. Yana bittasi. 97lik 666 84. Bozoringizni bersin. Qayerda mashinasi bu? Chimyonda mashinasi ekan, telefon qila olasizlar.